Table mavzusini o'rganishda davom etamiz. Xo'p, biz ko'rgan edik tablelarda qanaqa filtrlarni ishlatishi. Hozir endi kelinglar stili bilan shug'ullanamiz. Table stilda mana xohlaganini tanlasak bo'ladi. Buni adashmasam birinchi yo ikkinchi darsimda adashmasam ko'rsatgan edim. Yana boshqacha yo'li o'zgartirishi page layoutga kirsak mana sim turibdi. Simga kirsak bu yerda ham har xil turlari mavjud, xohlaganini tanlasak bo'ladi. Endi keyingi qiladigan ishimiz dizayndagi boshqa dizayn menyusidagi boshqa funksiyalar bilan tanishamiz. Xo'p, bu yerda mana header row turibdi, ya'ni birinchi qatordagi nomlar. Xo'p, agar buni o'chiradigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, birinchi qatori yo'q bo'ldi. Kimlargadir shunaqa qo'yish qulay hisoblanadi, shuning uchun o'chirib qo'yishadi. Xo'p, bizga bo'lsa kerak bu narsa. Keyingi ko'rsatadigan narsam bu banded rows. Aslida bu narsa unchalik muhim emas. Agar buni mana olib tashlaydigan bo'lsak, qulay bo'ladi ko'rishga ham. Endi bilmadim boshqalarga qanaqa. Buni mana qo'ysak, har bitta kattayda mana bittasi qora rang, bittasi oq. Bu narsa o'z aslida kerak emas. Keyin mana filter bottom, agar filter bilan ishlamaydigan bo'lsanglar, buni o'chirib qo'yishinglar ham mumkin. Xo'p, endi nusxa olish haqida gaplashsak. Nusxa olishdan ham oldin birinchi qanaqa qilib table'ni bir joydan boshqa joyga ko'chirishimizni qanaqa qilishimiz mumkin. Xo'p, buning uchun bitta cellni table ichidagi xohlagan bitta cellni aktiv qilishimiz kerak, ya'ni belgilashimiz kerak. Keyingi qiladigan ishimiz tepaga chiqib, mana masalan A dan A ga olib boramiz. Mana sal teparoq chiqsak, pastni belgilab qo'ygan, yana ozgina harakat qilsak, mana ko'chirish belgisi turibdi. Bitta bosamiz, ya'ni chappa bosgan holatda xohlagan joyga mana ko'chirishimiz mumkin. Orqaga qaytamiz. Xo'p, endi kopiya ko'chirish to'g'risida, ya'ni nusxa olish to'g'risida, nusxa olishimiz uchun eng tepa qismidan bittasini belgilaymiz. Keyin bo'lsa Ctrl A ni belgilaymiz. Mana общий belgilandi. Belgilangandan keyin Ctrl C ni bosamiz va masalan yangi worksheetga qo'ymoqchimiz. Ctrl V ni bosamiz. Mana yangi worksheetga ko'chdi. Xo'p, videom yoqdi degan umiddaman. Ko'rganingiz uchun rahmat. Yana harakat qilamiz bundanda mukammalroq videolar ishlashga.